Hozir Rizga ketamiz. Matiz avtomobiliga poskal qilgan ekan. Yetib keldik. Mashim, молочный. Bu endi. Buni yog'lab beruvdim. Ha. Yana keyin qaysidir tomonga poskat bo'luvdi. Nima bo'ldi? Anlar orqa tomonga. Orqa. Endi beri boshdan o'tib aylanib o'tdi o'zi. Endi hozir ko'rinsin u. Birinchisi. Tamam. Ma'lum endi. Lekin oldin bo'ldi-da. Ha. Qaraman man shunday ko'chaga chiqib. Ha. Mana bu diskalar yangi. Ertaga xudo keladi yuk taraf qo'ymasak. Ha. Umrada. Ha. Mana shu yangi ekan bu. Rahmat. Yuringlar. Rahmat katta. Sog' bo'ling mayli. Siz rozi bo'ling, meni. Ha, roziman. Hop. Rahmat katta. Bo'ldi, bo'ldi. Mana bu kelib oldik, to'laga keldik. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Hop.